O'zbekistonda birinchi futbol komandasi paydo bo'lganiga shu yil 100 yil to'ladi. 1912-yilda hali Shor Rossiyasi nazoratida bo'lgan Qo'qon ahli orasida to'p tepish seknasida udumga kira boshlagani tarixini O'zbekiston futbol ishqibozlari klubi yetakchisi Abdurahmon Fozilov yaxshi biladi. 1912-yili Qo'qon shahrida Shor Rossiya tomonidan bizga yurishlar, kirishlar bo'lganda, o'sha yerda rossiyalik kelgan shu askarlar deyligimi, shu yevropeyslar deyligimi shu futbol nimaligini olib kirishgan bizga va o'shanda bizanikilar ham o'zimizani muz komandani tashkil etishgan Qo'qonda. Eshityapsizmi? Ha, eshityapman. Muz komandani tarjimasi bu musulmonlar komandasi deyilgan endi. O'shanda muz komanda deb atalgan. Va o'shani tashkil qilib va o'shalarga qarshi asta-asta o'ynab, nafaqat o'ynashgan, balki yutuqlar ham paydo bo'lgan va aynan shu Qo'qon shahrida birinchi O'zbekistondagi birinchi jamoa muz komanda tashkil etilgan. O'tgan 100 yil ichida O'zbekiston futbolida katta yutuqlarga erishildi, dedi ishqibozlar yetakchisi. Uning bu so'zlarini O'zbekiston milliy terma jamoasi murabbiyi Vadim Abramov ham tasdiqlaydi. Abramovning ozodlikka aytishicha, o'zbek futbolchilari bugun jahon miqyosida o'ziga yarasha o'ringa ega. Я думаю, что за определенное в последнее время определенные успехи сделали, а если брать весь узбекский футбол, то он, я думаю, что не самый плохой в мире. So'nggi yillarda muayyan yutuqlarga erishdik deb o'ylayman. Agar umumiyatla o'zbek futbolini oladigan bo'lsak, u dunyoda eng yomon darajada emas. Menimcha Yevropada o'zbek futboli boshqa mamlakatlardagi nomdor komandalar bilan bemalol raqobatlashishi mumkin. Har qalay O'zbekiston terma jamoasi Rossiya jamoasidan qolishmaydi, dedi Vadim Abramov. Oltariqlik ashaddiy futbol ishqibozi va havaskor sharhlovchi Sodiqjon Nomonov ham o'zbek futbolchilari keyingi paytlarda qo'lga kiritgan yutuqlardan xursandchiligini yashirmaydi. Hozirgi kunda O'zbekistonda mana hamma yoshdagi terma jamoalari Osiyo birinchiliklarida, mana yoshlar jahon chempionatiga bir necha bor chiqishdi, o'tgan yil juda yaxshi o'yin ko'rsatishib, kuchli 8-likka chiqishdi. O'zbekiston asosiy terma komandasi Osiyo chempionatida 4-chi o'ringacha bordi. Bu juda katta ko'rsatkich, dedi havaskor futbol sharhlovchisi. Futbol mutasaddilari va ishqibozlar fikricha, bu keyingi yillarda O'zbekistonda futbolga bo'lgan e'tiborning kuchaygani natijasidir. Yana Sodiqjon Nomonov gapiradi. Legionerlarni taniqli futbolistlarni olib kelishib, komandalarda bunyodkorda o'ynatishdi. Hozir ko'p komandalarda shunaqa chet eldan kelgan o'yinchilar bor, dunyo ko'rgan o'yinchilar. Anshularni natijasida o'shalar bilan barobariga o'ynayman deb harakat qilib, sekin-sekin o'zbek futbolining saviyasi ko'tarilib keldi. Oldin biz Yaponiya bilan nicha qilsa do'pimizni osmonga otardikki, Yaponiya bilan nicha qildi, qoyil edi. A bugungi kunda Yapon bilan nicha bo'lib qolsa, yutish kerak edi, yutalmadi, deyapti. Bu uje, tushunasan, bu uje qandaydir bir baho berish o'zidan o'zi biz bilmagan holda O'zbekiston futbolini ko'tarilib, endi yutishga qodirligiga ishonib qolganimizdan yutolmadi deb bo'g'ilamiz. Bu katta o'zgarish. Haqiqatan O'zbekistonda futbolga bo'lgan e'tibor, jumladan sarflanayotgan mablag' yil sayin oshmoqda. Xususan 2009-yilda braziliyalik mashhur murabbiy Luis Felipe Scolariga yiliga 25 million AQSh dollari sarflanib, bunyodkor jamoasiga trener sifatida olib kelingani yoki kamerunlik Samuel Eto'ning Toshkentda bitta o'yinda qatnashgani uchun 5 million dollar to'langani katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan edi. Darvoqa bunyodkor komandasi prezident Islom Karimovning to'ng'ich qizi va O'zbekistonning Ispaniyadagi elchisi Gulnora Karimovaga qarashli ekani aytilgan Zeramax shirkatiga tegishli bo'lgan. Zeramax shirkati 2010-yilda singach, bunyodkor stadioni qurilishi ham to'xtab qolgan edi. Aytilishicha, o'sha stadion qurilishini o'zbek futbolining 100 yilligi munosabati bilan bitirish niyat qilinmoqda. O'zbek futboli haqida gapirganda ko'pchilik paxtakor jamoasining 1960-70-yillarda to'p surgan futbolchilarini eslaydi. Sobiq SSR Kubogi final bosqichlaridan tushmagan bu komanda 1979-yil avgustida samolyot halokatiga uchrab nobud bo'lgan.